Aynan mana shu kongress markazi 2 kunlik Shanxay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar rahbarlarining navbatdagi sammitiga mezbonlik qildi. Kuni kecha 14 davlat rahbarlari mana shu binoda yig'ilib, aynan Shanxay hamkorlik tashkiloti oldida turgan muammolar va kun tartibining dolzarb masalalarini muhokama qilishdi. O'zbekiston prezidenti aynan mamlakatimiz raisligi xususida ma'lumot berib o'tdi. Yil davomida 80 dan ortiq tadbirlar o'tkazilganligi va oldinga qo'yilgan barcha rejalar amalga oshganligi aytib o'tildi. Shuningdek, Yevrosiyo hududining gigant davlatlar rahbarlari aynan Samarqandda bo'lib sammitda ishtirok etdi va bu sammit doirasida nafaqat O'zbekiston Markaziy Osiyo balki butun dunyo uchun muhim bo'lgan signallar berildi. Xo'sh, sammit yana qanday muhim mavzularga mezbonlik qildi va davlat rahbarlari qanday signallarni berishdi? Bu bo'yicha biz hozir suhbatdoshimizdan bilishga harakat qilamiz va ular Amerika ovozi teleradio kanalining muxbiri Navbahor Imonova. Navbahor opa, assalomu alaykum. Hurmay, Shohrux. Bor bo'ling, biz hozir tarixiy joydamiz. 14 davlat rahbarlari ning hammasi emasu, aksariyati ekkan daraxtlar oldidagi va yangi kongress markazining yonidamiz. Sizning o'zingiz ham bevosita bu yerda bo'lib, jarayonlarni kuzatdingiz va aytingchi, birinchi navbatda G'arb uchun, Amerika Qo'shma Shtatlari uchun va sizning auditoriyangiz uchun bu sammit qanchalik qiziqarli kechdi? O'zbekistonda o'tgani, Samarqandda o'tkazilgani eng qiziqarli omil bu yerda. Chunki nafaqat O'zbekistonning balki Markaziy Osiyoning eng mashhur, hamma kelishni xohlagan afsonaviy go'shasi bu Samarqand. Ya'ni O'zbekiston uchun beqiyos madaniy, ijtimoiy, iqtisodiy, sarmoyaviy va albatta siyosiy propaganda targ'ibot uchun nihoyatda noyob bir imkoniyat bo'ldi. Va agar 800 dan oshiq adashmasam 810 media xodim shu yerda bo'lganini hisobga olsak, shohruh o'tgan bir hafta ichida bu juda yaxshi shans O'zbekiston uchun o'zini ko'rsatib qo'yish va kuzatdim, nafaqat o'zimiz, balki hamkasblarimiz ham Hindistondan boshlab bu Amerikagacha baribir Samarqandda o'tayotgan ko'proq urg'u berishdi va O'zbekistonga ko'proq urg'u berishdi. O'zbekistonning bugungi diplomatiyasiga urg'u berishdi. Prezident Mirziyoyevning aytgan har bir so'zi e'tiborda bo'ldi. Chunki sammitlar har yili o'nlab sammitlar o'tadi bu dunyoda, forumlar o'tadi va siz u biz ularni yoritamiz va qaysidir jihatdan ular bir o'sha protokol, o'sha bir byurokratik tadbir sifatida, yig'inlar sifatida o'tib ketadi va har doim ham mezbonga e'tibor berilavermaydi. Shu paytgacha masalan o'tgan yili Tojikiston mezbonlik qilgan, Rossiya mezbonlik qilgan paytlar bo'lgan. Qo'shni davlatlar masalan deylik Dushanbe sammiti deb kamdan kam tilga olamiz yoki Nur Sulton sammiti deb. Bu Samarqand sammiti ishonchim komil ancha payt tilda bo'ladi. Va yana bir narsa bu yerda qiziq bo'ldi, kutilmagani va g'arbdagi ekspertlar ham e'tirof etgani davlat rahbarlari kelganlar o'z xalqi dardini va o'z hukumati dardini olib keldi davraga. Ya'ni biz kutgan edik oldingi yig'inlardan deylik kelib chiqqan holda hozir prezidentlar, bosh vazirlar keladi va mening yurtimda hammasi joyida va biz bir davrada mana shu deylik tashkilot doirasida hamkorlik qilib yana ham kuchayamiz, yana ham mustahkamlaymiz xavfsizligimizni, taraqqiyotimizni yanada ta'minlaymiz degan o'sha balandparvoz gaplar aytiladi deb kutgan edim. Unday bo'lmadi. Eng bir deylik o'sha emotsional moment deymizmi, hammaning etini jimirlatgan moment bu Pokiston bosh vazirining o'sha Shehbaz Sherifning qanchalik xalq qiynalayotgani, tabiiy ofatlardan qanchalik aziyat chekayotgani, mamlakatidagi hayot qanchalik og'irlashgani haqida gapirgani bo'ldi va biz liderlarning mana shunday deylik chiqishga nisbatan hissiyotli javob berganini, ya'ni ko'ziga qarab yoki e'tibor bilan tinglayotganida ham bildik. Ya'ni mana shunday lahzalar kerak rahbarlarga xalq bilan bog'lanish uchun. Nafaqat o'z xalqi bilan, chunki butun Pokiston tomosha qilib o'tirgan edi. Pokiston bosh vazirini boshqalar ham e'tiborini tortdi. Ya'ni anu doimiy gaplar bor-ku, biz birga ishlaymiz, bizning o'zaro manfaatlarimiz bor, biz muammolarni hal qilamiz degan o'sha balandparvoz hamkorlikni kuchaytirish kerak, biz hammamiz bir yoqadan bosh chiqaramiz degan gaplar quloqqa ilinmaydi. Lekin mana shunday bizga yordam kerak, bizga e'tibor kerak, biz o'sha real muammolar bilan shug'ullanishimiz kerak degan baribir ahamiyatni
o'ziga jalb etdi. Mana shunday lahzalarni kuzatdim va albatta Afg'onistonga e'tibor qaratilgani bu juda ham qiziq yana bir moment deb aytgan bo'lardim. Chunki Afg'oniston yo'q edi davrada. Afg'oniston shu paytgacha kuzatuvchi bo'lgan bo'lsa, hozir biz eshitdik Shanxay hamkorlik tashkiloti rahbariyatidan bizning hozir to'g'ridan-to'g'ri diplomatik aloqamiz yo'q va shu bois ham masalan Tolibondan hech kim yo'q bu yerda Kobuldan degan. Lekin O'zbekiston tinimsiz ko'tardi Afg'oniston masalasini va qo'shni davlatlar ham qo'shni davlatlar va boshqa a'zolar jo'r bo'ldi. Toshkentga prezident Mirziyoyevga va yordam berishimiz kerak deganida kecha Mirziyoyev boshqalar ha shunday deb ishora qilayotganini ham ko'rdik va Afg'oniston xalqiga, albatta hukumatiga gumanitar yordam berish uchun maxsus fond tuzilishi kerak deganini masalan biz alohida yoritayapmiz va yoritdik. Chunki Shanxay hamkorlik tashkiloti shu paytgacha gumanitar insonparvarlik organ sifatida tanilmagan. Albatta o'sha gumanitar masalalar ko'tarilgan, lekin aynan mana shunday tashabbuslar bilan chiqilmagan yoki chiqilgan bo'lsa ham bu tashabbuslar amalga oshirilmagan. Va men mana shu chiqishdan keyin Birlashgan Millatlar Tashkilotining O'zbekistondagi bosh vakili Roli Astana bilan gaplashdim va undan so'radim: "Siz nima deb o'ylaysiz, eplay oladimi Shanxay hamkorlik tashkiloti mana shunday tashabbuslarni O'zbekiston ko'tarmoqda?" deganimda, O'zbekiston ko'tarayotgani bu yerda ahamiyatga molik, chunki O'zbekiston allaqachon Termizdagi xabar orqali yordam beradi va biz u bilan ishlaymiz. Ya'ni mana shunday tashabbus ortida asos bor va biz albatta xursandmiz bunday ishlardan degan so'zlarni eshitdik. Ya'ni mana shulari bizning o'sha deylik kameramizda, bizning deylik nazarimizda, kuzatuvimizda ahamiyatga molik jihatlari. Lekin albatta Vladimir Putin va Xitoy rahbarining uchrashuvi keng qamrovli deylik yoritildi. Chunki bu Shanxay hamkorlik tashkilotidagi ikki yirik gigant davlatlar, qolaversa masalan Pokiston va Hindiston bosh vazirlari bir-bir bilan gaplashmagani, bir-bir bilan yuzma-yuz muzokaralar olib bormagani, buni ham masalan mana ko'ryapman Janubiy Osiyo matbuoti yaqindan yoritayapti. Qo'shni davlatlardagi masalan Tojikiston va Qirg'iziston orasidagi chegaradagi ixtilof, Ozarbayjon va Armaniston orasidagi ixtilof, ya'ni Shanxay hamkorlik tashkiloti xavfsizlik masalasini muhokama qilayotganda ko'rib turibmizki, xavfsizlik u yerda nozik masalalar. Ya'ni qaysidir jihatdan sammit nihoyatda real kechdi. Ya'ni reallikdan uzoqlasha olmadi rahbarlar. Agar maqtashga kelishgan bo'lsa ham bunga imkon bo'lmadi, chunki haqiqat o'zini bildirib turdi-da. Hayotning o'zi shunga majbur qildi. Va balki shu faktlardir Samarqand sammiti uzoq vaqt medianing, xalqaro hamjamiyatning, hattoki siyosatchilar o'rtasida ham muhokamalarga sabab bo'lishi mumkin. Va siz aytib o'tdingiz, gigant davlatlar rahbarlari yig'ildi, Xitoy, Rossiya prezidentlarining aynan Samarqand sammitida bevosita ishtirok etishi ham balki uning muhimligini, darajasini oshirdi. Qaysi tashabbuslarni kutgan edingiz va siz kutmagan qaysi tashabbuslar bo'ldi? Shohruh, bilasizmi, insoniyat xotirasi e'tibor shu qadar qisqa hozir. Biz mana shu momentda hozir yashayapmiz. Hozir dolzarb bu masalalar. Bir haftadan keyin, bir oydan keyin biz umuman boshqa dolzarb masalalar ichida bo'lishimiz mumkin. Va shunday bo'ladi ham. Ya'ni Samarqand sammiti tarixga kiradi albatta va tadqiqotchilar, ekspertlar albatta unga tayanadi. Mana shu yerda gapirilgan gaplar iqtibos sifatida keltiriladi. Biz o'zimiz masalan unutmaymiz buni. Lekin Markaziy Osiyo shu qadar dinamik, shu qadar jadallik bilan harakat qilayotgan mintaqa barcha muammolarni o'ziga xos o'sha nisbiy bo'lsa-da progresslarni nazarga oladigan bo'lsak, har bir davlat rahbari hozir o'z yurtiga qaytdi va yana o'sha o'zining deylik yog'ida qovurila boshlaydi, to'g'rimi? Har bir mamlakat uchun dolzarb masalalar bor. Endi bu yerda nimaga kelishildi? O'zaro manfaatlar ustida ko'proq ishlaymiz degan va bu yerda yodda qoladigan narsa, masalan, G'arb haqida so'ragan edingiz, qayta-qayta eshitdik mezbon O'zbekistondan, aynan bu G'arbga qarshi blok emas, bu harbiy alyans emas, bu NATOga qarshi ittifoq emas degan gaplarni. Lekin albatta G'arbga qarshi nolalar yangradi bu yerda. Eron tomonidan, masalan, Belarus tomonidan, Rossiya tomonidan. Ular G'arb uchun yangilik emas va aynan G'arbga qarshi aytgan gaplari men mana kuzatmayapman qandaydir bir sensatsion yangiliklar sifatida yoritilayotganini G'arbda. Lekin kuzatildi va albatta inobatga olinadi va mana shu davrda bu gaplar aytilgani albatta deylik qayd etiladi. Lekin umuman olganda O'zbekistonda G'arbga qarshi koalitsiya yig'ilmoqda va G'arbga qarshi O'zbekiston hozir sahna bo'lib beradi mana shunday gap so'zlarga degan taxminlar mana biz hozir xulosa qilishimiz mumkin.
o kadar o'z isbotini topmadi. Chunki bu yerda baribir boyatganimdek rahbarlar o'z xalqi haqida ko'proq gapirdi, o'z xalqiga va davlatiga nima muhimligi haqida ko'proq gapirdi va fundamental maqsadlarimiz iqtisodimizni yaxshilash, o'z xavfsizligimiz ustida birgalikda ishlash va ilm fan, sog'liqni saqlash, innovatsion, axborot texnologiyasi, yashil iqtisod, ya'ni zamonaviy masalalar va muammolarga e'tibor qaratildi. Endi bu yog'i o'zi haqiqatda hukumatlar qanchalik haqiqatdan ham ularga e'tibor qarata olishida yoki bu yerda qolib ketadi bu gaplar. Ya'niki bu hujjatlar, kelishuvlar amalga oshirilishi juda ham muhim, reallikka ko'chishi. Deklaratsiya, to'g'rimi? Deklaratsiya bu demak, o'sha maqsadlar va manfaatlarning qayd etilishi. Ular qayd etilaveradi, lekin amalda nima o'zgaradi? Buni ko'ramiz. Buni albatta vaqt ko'rsatadi. Va yodingizda bo'lsa, o'tgan yili shu davrda, shu kecha kunduzda Dushanbeda o'tkazilgan edi va summitdan so'ng biz siz bilan suhbat qurganimizda biroz tanqidiy ham fikr bildirgan edingiz. Shanxay hamkorlik tashkiloti o'zi uning funksiyasi, uning asosiy maqsadi nimalardan iborat va faoliyati nimaga qaratilgan, biroz chalkashliklar bor degan fikrlarni bildirib o'tgandingiz va o'ylayman, O'zbekistonning raisligi doirasida bu aniq belgilab berildi va faoliyatini yanada takomillashtirish bo'yicha 20 yil ichida ilk marta aynan O'zbekistonning tashabbusi bilan hujjat imzolandi 2040-yilgacha bo'lgan strategiya. Va Belarus prezidentidan shu narsani eshitdik, bizning tashkilotimiz mintaqaviylikdan globallik tomon yuz tutyapti va buni xohlaydimi yo'qmi xalqaro hamjamiyat inobatga olishi kerak deb. G'arb qanday qaraydi va qanchalik globalligi ularning nazarida haqiqat? Endi Belarus birinchidan kirmoqchi bu blokka, shuning uchun ham ijobiy gaplar aytayotgani bu tabiiy, lekin bir narsani kuzatdik o'tgan bir yil davomida O'zbekiston Shanxay hamkorlik tashkiloti missiyasini qayta ta'riflashga, qayta tushuntirishga bel bog'ladi. Ya'ni o'zi bu tashkilotdan maqsad nima va u konstruktiv tashkilot bo'lishi kerak, u kimgadir qarshi qaratilgan tashkilot bo'lishi kerak emas, u qandaydir bir tarozini belgilaydigan tashkilot bo'lishi kerak emas deb biz ko'rdik. Mana O'zbekiston hukumati qator ekspertlarni mana shu summitga jalb qilib, bu siyosatini tushuntirish uchun ularni ishga solganini ham va buning yomon tomoni yo'q, chunki agar haqiqatda deylik ziyolilar shunga ishonsa, Shanxay hamkorlik tashkiloti kelajagi bor desa, uning bugunini yuqori baholasa o'z tahlillari bilan bo'lishga haqli. Aytmoqchimanki, O'zbekiston hukumati Shanxay hamkorlik tashkiloti G'arbga qarshi emas, NATOga qarshi emas, xalqaro hamjamiyatga qarshi emas, BMTga qarshi emas va umuman hech kimga qarshi emas. Biz xavfsizlik va iqtisodiy manfaatlar deylik asosida birlashgan davlatlarimiz va ularning ustida ishlashimiz kerak va fundamental maqsadlarni hamisha yodda tutishimiz kerak deb undadi. Endi men masalan ekspertlardan so'radim, nafaqat o'zbekistonliklardan, balki qo'shni davlatlardan kelgan delegatsiya vakillaridan ham. Xitoy va Rossiya qanchalik quloq solishi mumkin O'zbekistonning chaqiriqlariga yoki tashabbuslariga yoki takliflariga? Siz shunday deyapsiz hozir. Masalan, deylik, Shanxay hamkorlik tashkiloti G'arbga qarshi tashkilot bo'lmasligi kerak deb aytyapsiz. Lekin bularni to'xtata olasizmi? Mana shu tashkilot sahnasida G'arbga qarshi gapirishidan deganimda, yo'q, biz to'xtata olmaymiz, chunki har bir hukumat o'ziga o'zi uchun o'zi gapiradi. Va bular bugun bo'layotgan yangiliklar emas, ya'ni hozir o'zim ham aytdimki, G'arb uchun bu tanqid yangilik emas. Va albatta G'arbda ham bu mamlakatlarga qarshi har kuni tanqid yangiraydi. Ya'ni bu qaysidir darajada tabiiy holatlar, to'g'rimi? Lekin Markaziy Osiyosiz Shanxay hamkorlik tashkiloti tashkilot emas. Markaziy Osiyo Shanxay hamkorlik tashkilotining yuragi va asosiy deylik yadrosi. Shunday ekan, endi O'zbekiston hozir hisoblashish kerak bo'lgan mamlakat va O'zbekiston ekspertlari shunga urg'u berishdi. Siz Markaziy Osiyo bilan ishlamoqchimisiz? Siz Shanxay hamkorlik tashkiloti doirasida boshqa a'zolar, ya'ni mana shu tashkilot samara berishini xohlaysizmi? Unda siz O'zbekiston tashabbuslariga quloq soling. Ya'ni bu bir diplomatik taktika hozirgi. Ish beradimi, yo'qmi, vaqt ko'rsatadi va biz kuzataveramiz. Yana bir jihatga e'tibor qaratishimiz kerak. Eron Islom Respublikasi u prezidentning Ibrohim Raisining prezident bo'lgandan so'ng ilk tashrif amalga oshirildi. Rasmiy tashrif bilan O'zbekistonda bo'ldi, Samarqandning turli obyektlarda bo'ldi va umuman olganda Eron bu yil Shanxay hamkorlik tashkilotiga kirish bo'yicha so'nggi qadamlardan birini qo'ydi. Ya'niki uning oldida turgan majburiyatlar bo'yicha algoritm imzolandi va bu majburiyatlarni amalga oshirsa, kelgusi yili Hindiston sammitida u to'laqonli a'zo sifatida qabul qilinadi. G'arb bunga qanday qaraydi? Chunki bilamiz, G'arb sanksiyalarni eng ko'p qaratgan davlatlardan biri bugun Eron. Hozircha bilmaymiz. Hozircha men masalan Biden
Bayden ma'muriyatidan yoki davlat departamentidan bu borada aniq bir bayonotlar olganimiz yoki eshitganimiz yo'q. Lekin ular bundan hayron emas, chunki Markaziy Osiyo, Rossiya, Xitoy, Iron bilan yaxshi aloqalarga ega, ya'ni hamkorlik bor orada. G'arb bunga to'g'ridan-to'g'ri qarshilik ko'rsatishni asosli deb hisoblamaydi ham, chunki Shanxay hamkorlik tashkiloti doirasida qilinayotgan qarorlar bular. Kuzatishadi va o'sha tashlayotgan qadamlar dan kelib chiqqan holda o'ziga xos xulosa chiqarib, shunga qarab ular ham qadam tashlaydi. Ya'ni o'z siyosatini, o'z diplomatiyasini shunga moslaydi. Va yana bir holat borki, bir-biriga qarama-qarshi pozitsiyaga ega bo'lgan davlatlar bir stol atrofida yig'ildi. O'zbekistonda va bu O'zbekiston tashkiloti shunisi bilan qiziq. Va O'zbekiston diplomatiyasining ham yutug'i barcha rahbarlarni olib kela oldi. Armanistondan tashqari, Armanistondagi ba'zi bir so'nggi voqealar uning tashrifini bekor qilishga sabab bo'ldi. Va aytingchi, sizning nazaringizda bu kabi rahbarlarning yig'ilishi shu bor muammolarni yechilishga qanday ta'sir eta oladi? Chunki ular har yil yig'iladi. Yo, sammitlarda muammolar hal qilinmaydi. Buni biz qayta-qayta ko'ramiz. Bunga tarixiy shu muammolarga urg'u berildi. Urg'u beriladi, ular sanab o'tiladi, ular qayd etiladi va boy aytganimdek dard deylik, bildiriladi, taqdim etiladi o'sha davlatlarni qiynayotgan masalalar. Va endi yopiq bu yerda so'zlashuvlar ham bo'ldi, to'g'rimi? U yerda har holda rahbarlar yana ham ochiq bir-bir bilan gaplashgan bo'lishi kerak. Ayniqsa ikki tomonlama muzokaralar juda ham qiziq. Birinchi ikki tomonlama muzokaralar bo'ldi 15-sentyabr kuni, mana kecha keyin keng doirada birinchidan a'zolar o'tirishdi, keyin boshqalar ham ularga qo'shilishdi. Ya'ni ikki kun anchagina vaqt mamlakatlar uchun orani ochiq qilib olish kerak. Lekin bu sammitda ayniqsa Shanxay hamkorlik tashkiloti sammitida muammolar sanaladi. Muammolar hal bo'ladigan joy emas bu yer. Men ko'plab o'zbekistonliklarning fikrini o'rgandim bu borada va Shanxay hamkorlik tashkiloti sammitini ular choyxonaga qiyoslashdi. Ya'ni yaxshi o'tirib, birga choy ichasiz, osh yeysiz, bir-biringizni tinglaysiz, orada yo'sha deylik iliqlikni ta'minlashga harakat qilasiz orada. Lekin u yerda muammolar hal bo'lmaydi, balki qandaydir yechimlarga turtki berilishi mumkin. Bu yana siz qachon ko'rishingiz va o'sha muammolar qanchalik deylik davom etishiga bog'liq deyishdi. Lekin muloqot kerak, aynan shu muammolarni yechish uchun va Samarqand sammiti muloqotga mezbonlik qildi, hamkorlikka. Hozir aytish mumkin, Shohrux nima ham bo'lar edi, ular kelishadi, gapirishadi, ketishadi, yana nima bo'lishi mumkin deb. Lekin rahbarlar qayerdadir gaplashishi kerak. Va mana shunday sammitlarda gaplashishadi. To'g'ri telefon orqali gaplashishadi, parda ortida gaplashishadi. Lekin diplomatiyaning roli nihoyatda katta, hamisha shunday bo'lgan va mikrofon oldida gapirilgan gaplarning ham ta'siri nihoyatda katta. U message deymiz-ku, u butun dunyoga signal. Nima qilayotganingiz haqida xohlasangiz, parda ortida butun dunyoning muammolarini hal qilishingiz mumkin. Lekin uni agar xalqqa tushuntirmasangiz, keng ommaga, xalqaro hamjamiyatga bildirmasangiz, hech kim bilmaydi muammolar hal bo'layotgani haqida, to'g'rimi? Ya'ni nimalarnidir baribir siz ochiq gapirishga majbursiz. Va kecha biz nimaki eshitgan bo'lsak, Shanxay hamkorlik tashkiloti a'zolaridan ular bu hukumatlarning bizga va dunyoga aytmoqchi bo'lgan gaplari. Bahor opa, bugungi fikrlaringiz uchun tashakkur. Vaqtingizni ko'p olmaymiz, chunki sizni oldinda yana jonli efirlar kutyapti Qo'shma Shtatlar bilan va hamkorligimiz davom etadi. Xuddi shunday sammitlardan qaynoq fikrlarni auditoriyamizga yetkazishda davom etamiz. Lekin har doim maroq bilan gaplashamiz va ikkalamiz ham yoritdik shu yerda, to'g'rimi? Albatta. Va bu o'ylaymanki tomoshabinlar uchun ham qiziq. Biz men masalan qanday ko'rganim bu tadbirni va siz qanday ko'rganingiz? Hurmatli teletomoshabinlar, suhbatimizni shu yerda to'xtatamiz va sammit doirasidagi tafsilotlarni bizning kunlik reportajlarimiz orqali ham tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Samarqanddan UzReport TV telekanali uchun maxsus.